Yo, bolalar, barchaga salom, sizlar bilan man qadam. Ey, Amirchi, ketib qolding. Bolalar, короче, videoda bizda juda ham zo'r o'yin to'p qo'ygan. Zo'r challenge bo'ladi, bolalar. Yutganga 80 Robux bor, bolalar. Yutganga man video tamom tugashi bilan Robux tashlab beraman. Albatta, Amirchi bor, bizning obunachilar ham bor. Asilbek, Shahzod, Zoirbek, yana Tarnoda Parnoda bilan bilmayman. Короче, o'zlarimiz. Bolalar, o'yin boshlamasa videoga like bosgan yonib qo'yinglar. Biz yaqinda 10 ming obunachi bilamizlar hozir. Obuna bosmagansizlar, videoga like bosib, obuna bosib qo'yish shart, bolalar, chunki obuna bosib, like bosganlarni man друзья ga qo'shaman, bolalar. Man bilan o'ynashlar mumkin, shunaqa obunachilarga o'xshab va Robuxlarga yutishlar mumkin. 10 mingta obunachi bo'lganimizdan keyin biz stream qilamiz, bolalar, jonli efir qilamiz. Man har bitta videoga 5 ta рандомный bolani друзья ga qo'shaman. Shuning uchun, bolalar, друзья ga qo'shib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar. Oppa, mana bu yerda ikki kalik bir spam bo'ldi, buni ham olamiz hozir. Birinchi zonada ikki kalik birinchi spam bo'ldi. 52 ka уже mi? Hadi spin bor, mana spin aytgan. O'yinda men o'yinda uni tushuntirib o'taman, bolalar. Mana yerda minalar bor, buni bossanglar bam ettiradi. Shuning uchun biz buni bosmasligimiz kerak. Bam, yana bam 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 bo'lib ketaverasizlar mana bam. Bo'ldi. Qancha тупой. Yana zonaga boramiz, bolalar. Spinga kiramiz, spin aylantiramiz. 3 foizlik eng Uy, tushmadi, yo'q, yo'q. 1 foizlik Dragon Canyon tushsak bor-ku. Oy oy oy, pul tushyapti faqat, pul. Million, 11 millionim bor mana, ey. Ey, 11 millionim bor mana. Mana uy, random. Mana bu yerdan bir tushyapti spinda. Oy oy oy. Qanchalik brainrot berdi? Uy! Ay, блядь, manga nima tushganini bilasanmi, Amir? Oy oy oy. Oy oy. Manga nima tushganini aytaymi? Qo'yman. 1 foizlik strawberry elephant tushdi. Olmadim-ku, mana tushdi-ku manga. Bular qanaqa qilib tushdi bu menga? E, spin san aylantirib ko'r, san aylantir, senga tusharmikan? E, mana uch 1 foizlik strawberry elephant tushdi. Buni qara, 1 foizmi? Ko'ryapsanmi? Ana shu strawberry elephant tushdi. Бля. 1 million chiqdi. Yo'q, olti marta aylantira olasan, olti marta. Keyin bitta мусор ham tushdi menga. O'shani beraymi senga? Подарка qilaymi? Amir, Oltidami? Oltita ko'rsatib turuvdi menda. Подарка qilaymi shuni senga, Amir? Bu yoqqa kel. Ol, ma. Buni ham ol. Bo'ldi. To'xta, mana bu ham bor. 100 millionlik senga, ma. Подарочка. Mana bu ham подарочка, 400 ga. Kerakmi? Kerak emas 400 ga. Ma senga mayli. Ana Asalbek kim? Asalbekka beramiz. Maza strawberry elephant joylashtiraman. Strawberry elephant. E, senga bir berdim-ku. E, тупой misan? Manga tushdi-ku, man olmadim-ku. Samurayni olmadi bola, olmadi o'ynash bilan samurayni. Bu brainrotlarni qanaqa sotyapsan bular? Ha? O'zi shunaqa oltita turganiga oltita bosdim. Sell zona mana bu yerda ekan, sell zona. Umuman zonasiga trillion bo'lib yotibdi, trillion. To'xtanglar-da. Buni joylashtiray. Mana bu bizga kerak. Buni sotib qo'yamiz. Buni ham joylashtiramiz. Oy oy oy. Bo'ldi endi. 577 milliard pulim bor. Tralda kerak emas. Ular kerak emas bizga. Ularni inventory hammasini sotib yuboramiz. Bo'ldi, kerak emas. E, pullarchi? Hammasini sotish kerak, hammasini. E, sotib yuboray, mana buni ham sot. Bo'ldi, sotdi hammasini. Coilni olamiz. Ko'proq rebirth qilish kerak ekan. Lirili bilan strawberry flamingelli kerak ekan bizlarga. Lirili bilan strawberry flamingelli. Mana kuchaytiramiz yana. Mana uni ham kuchaytiramiz. Bizga ko'proq, bizga shunday ko'proq billion pul beradi. Zonamizni kuchaytirish qancha? Zonamizni ham maksimum qilib tashlaymiz. Oppa, trillion bo'lib ketsa kerak. Ha, bu уже 10 milliard bo'lib ketdi. Pullarga Давай, давай, давай. 10 billion? 10 billionim bor-ku mani. 707 millionim bor. Ha, VIP kerak. Lekin mani zonam dahshat upgrade bo'ldi bor-ku. 1,5 trillionga buni kuchaytiramiz. Ajoyib, qolganiga esa buni kuchaytiramiz. Zo'r. Pullarni yig'ib turib, mana bu yerda storida nima olsak bo'ladi. Bu yerda hech nima bo'lmaydi. Jonimizni kuchaytiramiz, maksimum qilamiz jonni. Oy oy oy, 312 bo'lib ketdi mani jonim. Rebirthga qancha kerak? Rebirthga faqat pul kerak ekan. Strawberry flamingelli bilan lirili larila. Strawberry flamingelli bor. Hoppa, yaxshi. Endi shukur, ikkalasini olish kerak. Strawberry flamingeldan lirili larini olish kerak. Ikkalasini hozir bazaga o'rnashtiramiz endi. Keyin rebirthni bosib so'ramiz. Yaxshi. Уже rebirth qildim. Voy, pulim yo'q bo'lib ketmas ekan. Ajoyib. Buni kuchaytiramiz. Endi mana kuchaytiramiz. Yaxshi, pullarni yig'amiz. Endi storydan nima olsak bo'ladi storydan? Yaxshiroq ana coil. Uy, yaxshi, zo'r coil oldik. Aysilab, bunaqa traplarni olsak bo'lar ekan. Trap tonaga qo'yib qo'yamiz. Bizani zonamizga hech kim kelmasligi uchun ajoyib. Mana bular ursa ham bo'ladi. Yana olsak bo'ladigan trap. Endi tez yuraman, bolalar, вообще tez yuraman, qaranglar. Helzini ham tushiramiz, Helzini. Endi bizga qanaqa brainrotlar kerak keyingi reverse'imiz uchun? Boneka Ambalabu bilan Trippi Troppi. Boneka Ambalabu bilan Trippi Troppi. Boneka Ambalabu bilan Trippi Troppi. Keyin Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu kerak. Bolalar, ketdi. Nima qilyapsan? Suvga tushib ketdingmi? O'lib qoldingmi? Boneka Ambalabu bormi bu yerda? Qanaqa edi o'zi Boneka Ambalabu? Bu yerda Boneka Ambalabu yo'q-da. Ha, sotib olaman, zona sotib olaman. Iye, nimaga ochib bu? I, man mashina urib ketdi. Man mana zonani qarab otsam bo'ladi. Iye, san nima qilib yuribsan yonimda? I, yana bombani bosdi, тупой. Man uni qanaqa sotib olaman, e? Sotib, ha, mana sotib oldim, bo'ldi. Bizga Boneka Ambalabu kerak. Boneka Ambalabu. I, i, urma mani. I, yana portlaydi. Iye, tsunami ham bosib ketdi. Iye, xarob qildilaring meni. Boneka Ambalabuni topib yuboringlar. Boneka Ambalabu. Qayerda spawn bo'ladi Boneka, e? Bu yerda yo'q-ku. Diamond Lucky Block spawn bo'ladi. Boneka Ambalabu, Boneka. Iye, mashina urib ketdi. E, bombaga tegmang, bombaga tegmang. Nimaga tegsam ham bombaga tegmang. Lekin Boneka Ambalabu kerak. Oppa, bombaga tegmaslik kerak iloji bo'lsa. Yaxshi. Iyax. Bir zonani ham sotib oldim. 190. Uy, uy, uy. Iye, qanaqadir obbilar bor ekan. Obbimi? Ha, parkurlar bor ekan. Millionli bir i, i, jonim вообще oz qoldi. I, yana i, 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 lazer. Oy, oy, oy. Oy. Ya, o'lib qolaman hozir. E, mana shu yerda aniq o'laman. Hozir mana shu yerda aniq o'laman. Ey, o'lmadim. Ochamiz. 260 millionliklar. Zona. Oy, jonimni qaranglar, вообще yo'q. Epladim. Oy, epladim. Oy, bu zonani qancha? 100 100 trillionga, 100 trillionga ochar ekanman man zonani. Qani, bu yerdan man qanaqa brainrot olsam bo'ladi? Yo'q, brainrot olmayman. Manga Boneka Ambalabu. Iye, o'ldim men, oyog'im. Emas bu. Boneka Ambalabu topolmayapman. Eng zo'r joylarda emas. Qayerdan topsam bo'ladi Boneka? Topib berganga pul beraman. Boneka, Bonekani topib, iye, tsunami. Iye, ana Boneka. Ana Boneka. Yo'q, yo'q, ana, ana, ana Boneka. Oppa. Iye, olmadim. Endi oldim. Bonekani oldim, Bonekani. Tsunami o'tib ketsin, bo'ldi tsunami. Iye, ana urib yubordi tsunami. Qoch. Iye, Boneka, iltimos, Bonekani ber. Bo'ldi, bola, Bonekani ham oldik. Ajoyib. Mana, Xudoga shukur, topdik. Bonekani qo'yamiz, turib qo'yamiz va reverse. Reverse qildik, bolalar. Juda ham zo'r, 35 trillion pulim bor. Mana buni kuchaytiramiz, mana buni kuchaytiramiz. Juda ham zo'r. Eng zo'r ikkita brainrot bor menda. Spagetti tualetti bilan Strawberry Elephant. Hech kimda yo'q unaqa brainrotlar hali. Bunda bu 2 trillion bor. Mana nima? Ana yo'q bo'lib ketadiganimni. U ko'rinmas bo'lib oldim. Steal brainrotdagidek. 5 ta reverse kerak bizga. 5 ta reverse. Slap hand topdim. Slap hand. Mana uni uraman sizlarni. Spin bermabdim bizga. Bo'ldi, boshqa spin bermasa kerak endi. Atak bir foiz yana tushib qo'ygan, jinni bo'lib qoldim bori. Mana jonim, mana shu kuchaytirib tashladim jonimni. Jonim tiqilib yotibdi, o'lmayman endi. Oppa, bularni oldik. 2 cash bizga boshqa narsa bermaydi, bo'ldi, shu yetadi. Qani, bularni yig'amiz. 32 trillion. Bu yerga nima qilsak bo'ladi? 32 trillionga mana kuchaytiramiz va mana uni kuchaytiramiz. E, pulim tugatib qoldi. Mana kuchaytiramiz endi. Oy, bir sekundga 90 milliard, mana 444 milliard beryapti. Yig'ishimiz kerak, 100 trillion, juda ham tez 100 trillion yig'ishimiz kerak. Keyingi reverse nima? Kapuchino asosini bilan bir bir patapim. E, mana nima urasan? Man senga, короче. Maniki zo'rroq sanikidan. Bir bir patapim bilan Kapuchino asasino kerak. Bir bir patapim Kapuchino asasino, bir bir patapim Kapuchino asasino, bir bir patapim. Qayerda, ey? Bir bir patapim bilan Kapuchino asasino. Bu yerda yo'q-ku. Qayerda olsam bularga, ne vallah? Amir, nima qilyapsan? Qaysi zonagacha kelding? Bomba tushyapti ustimga faqat. Easy o'tish kerak, mana bunaqa qilib, manga o'xshab. Man ko'rdilar, easy o'taman. Iye, iye, mani to'fon olib ketdi. Iye, qiya, i, mani ham portladi. Ix, i, tegma unga. Uy, ipladi. Xudoga shukur. Op. Op, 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 o'tishimni qaranglar. Kapuchino asasino bilan bir bir patapim qayerda bor, ey? E, urib yuboradi. Tegma. Yo'q. Yo'q, tegma. Yo'q. Skip stage. Stageda o'tib ketish pulli ekan. Robux. Oy. Oy. Ey, tegma, tegma, tegma bu yerga. Ya, o'l, ey, jonim tugadim man hozir. 225 Dragon Canyon. 120 trillion pulim bor. 120 trillion pulim bor. 120 trillion pulim bor. 120, 103 trillion. Oy, 101 trillion. Oy, 97 trillion. Yana 102 trillion. Ketdim man. Bundan keyingi zonani ochaman, bolalar. Lekin bizlarga oldin bir bir patapim bilan kapuchino kerak kuchaytirib bo'lmaydimi bunda? E, kerin, Amir. Kerini kuchaytirib bo'lmas ekan. Bolalar. Kerini kuchaytirib storyda nima bor? E, bolalar, kerini kuchaytirib bo'lmas ekan. Nima qilyapsan sen bu yerda? Nima senga? Shapaloq yetdi. San zonada nima bor? Voy, бля, 800 million, 300 million, 1 milliard yig'arga keladi. Kuchaytirgan, kuchaytirsang dahshat pul beradi. Bizlarga kapuchino asosini bilan bir bir patapim kerak. Kapuchino bilan bir bir patapim chiqmayapti-da, spam. Bir bir patapim topdim. Oy, mana shu, ya, o'zingni topganida mana shu ketadi. Oy, ikki diamond, bir nima spam bo'ldi. Bilmadim. Diamond. Diamond bir nima. Bo'ldi, bir bir patapimni ham epladik, oldik. Endi kapuchino assassino kerak bizga. Keyingi reverse'da ham qilamiz. Bizdan keyingi reverse'da lava slab bilan cash multiplayer berar ekan. Ya, ay, tsunami bor ekan, bosib ketdi. Qoch. O'lib qo'ymayman, chunki judayam uy kapuchino assassino topdim. Judayam. Uy! Mana shu o'lib ketgan. Iye! Hozir ololmay qolsam пиздец. Ololmay qolsam пиздец kapuchino. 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 Uy, 7 sekund qolganda urib yubordi mani. Yo'q, oldim. Uy, epladim, xudoga shukr. Epladim. 1 sekund qoldi, oldim bola. 1 sekund. Oy, eplaganim qaranglar. 1 sekund qolganda oldim, ha. Joylashtiramiz, buni ham joylashtiramiz. Judayam zo'r bo'ldi. Mana trillionlarni yig'ib tashlaymiz, trillionlarni. Mana kuchaytiramiz bo'ldi. Mana shu sekundiga 1 trillion beryapti, tushunyapsanmi? Endi reverse qilamiz. Oppa, reverse ham qildik. Nima kerak senga? Shu kerakmi? Mayli, bu yoqqa kel. Bich, ol. Ye. Ma. Amichga подарок qildim, ukam-ku mana mayli berib turaveray. Keyin olib kelib qaytarib ber lekin. E, bermaysanmi? Ekan. Mana kim? Hozir yuradi hozir kimdir. 153 trillionim bor mani. Ketdi bolalar. Narigi 100 trillionlik zonani ochamiz, nimalar bor ekan ko'ramiz hozir. Oppa, oppa, oppa. Ye, tsunami. Nima kelgan payt chiqadi? Tsunami ham biladi. Aslbek bosib ket tsunami. Oy, qoch, tsunami chiqadi hozir. Qoch. Oy, ye, tsunami chiqadi. Ah, tsunami ham ketdi. Plyajda dam olmoqchi emasman. Mashina yomon tez yurar ekan lekin. Man qorchalar. Oy, oy, e, qor bosib ketdi. Вообще hech nimaga tushmasdan, o'lmasdan o'tish kerak. Hech nimaga tushmasdan o'lim. Uy! O'tib ketganimni ko'rdinglarmi? O'tib ketganim. Mana bu yerdan ham easy o'tib ketaman. Buni qaranglar. Oy! Oy! Oy oy oy. Lazerlar вообще jonini yeb tashladi. Qochlar. Oy, jonimni qara. Jonimni qaranglar. Ay, bir o'ldimmi? O'lib qoldim, esiz. E, vaqt tugadimi? Yo'q, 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 biz taymer qo'ygan yo'q. Taymer qo'ydikmi yoki? Ay, taymer qo'ymadik biz. Biz yonib qolgan shekilli avtomatik bitta speed qo'yadi. 5 ta reverse qilsa, keyingi reverse nima kerak bizga? Smurf bilan ballerina kapuchino kerak. Smurf bilan ballerina kapuchino olamiz hozir. Mashinalar urmasligi kerak bizani mashinalar. Iye, qanaqa urib ketdi mani? Mashina yo'liga chiqqanim yo'q. I, yana urdi. Ay. Oy, Smurf. Aha. Ballerina kapuchino. Yo'q, yo'q, kerak emas, kerak emas. Ha, 100 trillion. 100 trillion kerak? Iye. Mani pulim yo'q. Strawberry. Yo'q, mani pulim yo'q. Hech nima bermayman. O'zing kuching bilan ko'tar. Hey. Bilan ko'tarib ekan. Men o'zim kuchim bilan ko'tardim. Men hech shunday narsa olganim yo'q. Тупой misan? Voy, o'lib qolmasligimiz kerak. O'lib qolma. Oy! Sal qoldi, sal qolishiga sal qoldi. 100 ta zonaga keldim. 100 trillionlik zonaga keldim. 100 trillion zonani ochdim. Sotib oldim. 1 milliard. 1 milliardlik breyinrotlar bor. Iye, 5000 laykda keyingi zonalar ochilar ekan. Oxirgi zonaga keldim men. Voy, блядь. O'ldirib qo'ydi meni. Bitta bir olmoqchi edim. 2 trillionlik bir bor mani kuchaytiramiz. Maksimum 3 3,5 trillion berdi sekundiga. Bitta reverse qilishimiz kerak biza. Smurf bilan ballerina kapuchino olishimiz kerak. Smurf bilan ballerina kapuchino, ballerina kapuchino, smurf, ballerina kapuchino. Hozir olamiz. Oy, urma mani. Ana smurf ikkalasi ham bor. E, Блядь, Kerry yo'qligi yomon alam qilyapti borib. Nima spawn bo'ldi? Gold Lucky Block. Gold Lucky Block spawn bo'ldi. Voy, блядь, nimaga urib yuboryapti bu? Man Lucky Block'imni qaytaray. Mashina tushib ketdi. Ikki ochib ko'ramiz hozir, bolalar, Lucky Blockni nima tusharkan ko'ramiz. Gold Lucky Block spawn bo'ldi. O'ylamas ekan. Nima qildim hozir? Tushdi. Nima tushdi? 150 million, chilling, chilling. Хуйня narsa-ku. 450 trillionim bor mani. 450 trillionga man sog'ligim, jonimni kuchaytiraman, jonim bebaho, bolalar. Qanday paydo, qancha bo'lib ketadi endi bizani? Ming, ming bo'ldi. Ey, man jonim ming bo'ldi. Man jonim ming, hech kimda yo'q bunaqa jon. Bunda qanaqa bo'ladi, to'pay? Ha, chilling, chilling kuchaytiradi, chilling. 295 milliard beradi sekundiga. Ming bo'ldi man jonim, ming. Oy oy oy, ming bo'ldi. 1008 даже. Bizaga, bolalar, hozir Smurf bilan Ballerina Cappuccino kerak. Ketdi. Smurf bilan Ballerina Cappuccino olamiz. Oy oy oy, Gold Smurf bor ekan. Yo'q, manimcha Gold Smurf bo'lmaydi. Ballerina Cappuccino. Yoki oxirgi zonaga borib kelaymikan? E, qoch. Yo'q, man. Garaman Madun spawn bo'ldi. Garaman Madun. Qayerda spawn bo'ldi Garaman Madun? Yo'q, o'tdim. Garama bilan Madun qayerdadir spawn bo'ldi. O'shani olishimiz. Iya, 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 iya. Ata, e, e, e. O'tdim, bo'ldi. Garama Madun qayerda spawn bo'lgan? Topib beringlar menga. Boshimga nima tushmasin yana. E, mana. Yo'q, yo'q, bu emas. Garama Madun qayerda spawn bo'ldi? 1 milliardlik brainrotlar mana bu yerda. 1 milliardlik spagetti. Mana Esok Sekollah bor. Esok Sekollahni olaman men, bo'ldi. Ketdim. Kerrini kuchaytirib bo'lmasligi вообще не то bo'lgan bor-ku. Shunaqa o'yinga Kerry qo'yishmagan bor-ku. Mana shu тупой ekan bular. Разработчик lar. Ya, Isokim menga qaytarib ber, Amir, yirtaman hozir. O'lib qolasan, Amir. Iye. Hakkında tuttum. Olib ololmaysanmi? Eng qizig'i, man qanaqa qilib olib o'taman buni bu yerdan? Oy oy oy. Ancha qiyin. Yax, tushib ketdi. Ya, urib yubordi. Ay, блядь, Iso, iye. Isokim yo'q bo'lib ketdi. Пошёл. O'lib ketaman mana. Короче, bizaga Smurf bilan Ballerina Cappuccino. Biz hozir balerinani oldikmi? Faqat iya. E, suvda tushsam o'lmas ekanman. Короче, ballerina bilan Smurf, i Smurf yoniga endi kelgandim. Yana u garamadim bunday ekanki, 9 ga ketdi sekundiga. Shunga man yugurib qidirib yotibman ikkalasini. Bizda 1,5 qap, 2 qap bor. Kuchaytiramiz yana. 6 trillion beryapti sekundiga, 6 trillion. 6 trillion вообще. Bolalar, серьезный narsa, lekin серьезный pul. Ye, pul yetmaydi. Ha, kuchaytirdim. Boyaga Smurf kerak menga, Smurf. Smurfchan. Iye, Kerry bor ekan-ku. Kerryni bilasanmi qayerdaligini? Smurf qayerda endi? Smurf yo'q bo'lib ketdi-ku. Kerryni qayerdaligini bilasanmi? Biri var. Qayerda? Altında. Yo'q, e. Kerry bormi, bo'ldi? Nima, tiqilib qoldim man? Respawn bo'laman man, respawn. Respawn bo'lamiz. Bitta o'zi uyga uyga borguncha 2 soat o'tadi. Bu medkit nima? Ha, bu apteka ekan. E, Kerry qayerda? Kerry, Kerry. Amir, Kerry qayerda? Ko'rsatib yubor. Amir, menga Kerryni ko'rsatib yubor, Kerryni. Qani, qayerda? Qayerdasan? Qani? Bunda bir ağırdı. Qani, qani Kerry? Bittami Kerry? Qo'y. Qani Kerry? Bitta ham Kerry yo'q. O'zi qayerda Kerry, bola? Sezonada Kerry nima qiladi? Qayerda Kerry? Shopdami yoki? Yok Kerry. Kerry qanaqa yo'q bo'lishi mumkin, bola? Bu bittasi to'rttami, beshta birov ko'tarib yuradi emasmi? Mayli, bir marta tekinga beryapti. Yo'q, bu ham pulli ekan. Qayerdan Kerryni ko'rsatasan bo'ladi, ey? Yoki reverse beradimi Kerryni? Yok, hayır. Hozir 10 minutda Celestial spawn bo'ladi, 10 minut ichida. 3 man to'rtqa pulim bor, to'rtta. To'rtqani kuchaytiramiz, yaxshi, bolalar. Короче, senda necha bor? Bolalar, hisoblaymiz. Ametda 100 million, 1 trillion. Hesaptan göre Nima? Yutolmaysan-ku baribir, yutolmaysan-ku baribir. Yutolmaysan-ku baribir, ukam. Nima qilmoqchisan? Nima qilmoqchisan? Yutolmaysan-ku baribir. Mana, kuchaytirib bo'lmaydi. Ana 2 trillion. Bo'lma, 2 trillion, 2,5 trillioning bor. Mana o'zi 12 trillion-ku. Ay, ukajon, ay. Mana o'zi 1 2 trillion mana o'zi. Короче, bolalar, bugungi challenjda men g'alaba qozondim. Obunachilardan kimmi Asilbek bor ekan, Asilbek zonasini ko'ramiz. Asilbek qayerda, Asilbek? Asilbek, Asilbek zona. Yo'q ekan, Asilbek yo'q ekan, trillion bolalar, короче, biz g'alaba qozonyapmiz. Mana bu yerda tekinga 150 ga brend berar ekan, bu Voy billa. Ko'rmabmiz shuni ham. Короче, bolalar, biz bugungi challenjda men g'alaba qozondim. Keyingi ko'rishguncha xayr. Obuna bo'lishlar, keyingi ko'rishguncha xayr.